ustoz yaqinlarim bidat ishlarini qilishadi men ularga bu ishlarning bidatligini hech tushuntira olmayapman ularni bidat ishlaridan qanday qaytarishni o'rgatsangiz bismillah alhamdulillah ala vamalloh subhanava taolo aytgani kabi udu ila robbika bil hikmati hasana robbingni yo'liga hikmat bilan va chiroyli maiza bilan da'vat qiling degan buning uchun bizda rasululloh sollallohu alayhi vasallamda biz uchun juda katta namuna bor alloh taolo aytgani kabih sizlar uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallamda juda ham chiroyli namuna bor degan da'vat uslubida rasulullohni yo'liga ergashishimiz kerak da'vat uslubida hozir bundan oldingi savolga javob berganimiz kabi biz da'vat uslubida rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday yo'l tutgan bo'lsalar o'shanday yo'l tutishimiz kerak xosatan masalan hozirgi savoldagi bid'at bidatchilarga qanday muomalada bo'lishimiz kerak bunda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlariga qarashimiz kerak birinchidan halimlik bilan chiroyli muomala bilan va ilmu hikmat bilan e, raddiya qilamiz ularga tushuntirish bayon qilish bidatchilarga bo'layotgan bizni e, holatimiz bayon qilish tushuntirish bilan bo'ladi inshaalloh agarda siz yaxshi tushuntirib yetkazib bera olsangiz qalbida ixlosi bor bo'lgan odamlar hidoyatlanadi mana ibn abbos roziyallohu anhu havorijlardan borib muzokara qilib biz oldin buni tafsiloti bilan hadisda voqeani aytib berganmiz e, ikki mingtasini qaytarib olib kelgan bitta o'tirishda olti ming kishidan olti mingta odamdan ikki mingtasi e, ibn abbosga qo'shilib haqqa qaytgan bitta o'tirgan munozarada mana bu narsa olim kishini barakasi ilmli odamni barakasi mana shu joyda ko'rinadi haqni himoya qilish haqni bayon qilish odamlar yo'ldan toyib ketayotgan paytda o to'xtanglar mana bunday bo'ladi to'xtanglar mana bunday bo'ladi deb odamlarni qanoatlantirib da olloh va rasulini yo'lini bizga shariatni ko'rsatib beradigan odamga qanchalik darajada biz muhtojmiz shuning uchun da'vatda ilm bilan hikmat bilan chiroyli muomala bilan sabr bilan bo'ladi bu narsa qo'pollik dag'allik bilan so'kish urushish bilan jerkib tashlash bilan bo'lmaydi xossatan hozirgi kunda ahli sunna val jamoat tushunchasidagi odamlar uni tushuntira oladigan darajadagi odamlar kam bo'lgan paytda ahli sunna o'zi ommaviy xalqda ahli sunna juda ham ko'p omma xalqda lekin ahli sunnani usullarini uni savobitlarini aqidasini odamlarga qanoatlantiradigan darajada yetkazadigan darajada tushuntirib beradigan odamlar nihoyatda kam shuning uchun inson ilm o'rganishi kerak ilm o'rganib o'sha zalolat toifalarni nima jihatdan zalolatga ketganligini qaysi nuqtalarda ular toyib ketganligini bayon qilib berish kerak nuqta nuqta nuqtasigacha bayon qilib berish kerak ana o'shanda insonlarda agar xolislik bo'layotgan bo'lsa albatta ollohni diniga to'g'rilikka qaytadi inshaalloh